Shu yilgacha biz faqat burun ochadigan spreylardan foydalandik. Boshqa hech narsa qilmadik. Ozgina vaqtgacha ochardi, keyin yana burni bitib qolardi. Keyin hozir umuman ochmay qo'ygandan keyin operatsiya qildirdik. Assalomu alaykum aziz, hurmatli kuzatuvchilar. Bemorimizda 3 yoshi 2 oylik ota-onasi shikoyati bilan burni yaxshi nafas ola olmaslik va tug'ilgan zahotiyoq burunga dori sepishga boshlagan va mana 3 yildan beri dori sepib kelgan. Tekshirib ko'rganimizda adenoid vegetatsiyasi 2-3 daraja va burun to'sig'i keskin chapga qiyshayganligi aniqlandi va pastki burun chonoqlari shishib ketgani aniqlandi. Bemorimiz radovoy travma, ya'ni tug'ruq paytida travma olgan va burun to'sig'i qiyshaygan va nafas ola olmagandan keyin tug'ilishi bilan sirazu Rinaxil dorisini sepib 3 yil davomida foydalanib kelingan. Mana operatsiya qildik, ko'rdinglar hozir Kinder septoplastika, ya'ni 3 yoshli 2 oylik bolani shadiashi metodda o'sha faqat qiyshaygan joyini to'g'riladik, past chanoqlarini korreksiya qildik va adenoid bezini oldik. Inshaalloh bemorimiz endi dorisiz bemalol nafas oladi. Kuningiz xayrli bo'lsin, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Bizda tug'ruq paytida o'g'limda travma bo'lgan, tug'ruq paytida burnida nafas ola olmasdi 3 yildan beri. Bizga shu klinikani tavsiya qilishdi, keldik. Xudoga shukr, hammasi yaxshi, operatsiyadan yaxshi chiqdi. Allohga shukr. 3-4 soat bo'ldi, mana o'ziga kelib, ovqatlanib, hammasi yaxshi bo'ldi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, kelinglar. Bolajonlarimiz sog' bo'lsin, kasal bo'lishmasin. Vrachimizga ham kattakon rahmat. Aybekov Shavkat akaga kattakon rahmat. Qo'llari dard ko'rmasin. Qo'llari juda ham yengil ekan. Katta rahmat.